Assalomu alaykum barchaga. Mana bu o'simlik 6-sinf biologiya darsligida berilgan zangor sachratqi o'simlik hisoblanadi. Zangor sachratqi dorivor o'simliklar sifatida kiritilgan va bu zangor sachratqi xuddi javjav o'simligiga o'xshab O'zbekistonda bitta turkumga mansub yagona tur hisoblanadi. Nima uchun zangor sachratqi deyiladi? Sabab guli va poyasi zangori bo'lganligi uchun deyilgan. O'zasi mana gulini ko'rib turibsizlar. Zangoriga o'xshamaydi.